Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzuimiz chayonot haqida. Bu o'simlikning kimyoviy tarkibida chumoli kislotasi, gistamin, xlorofil, ksantofil, fitonsoid, oshlovchi moddalar mavjud. Bundan tashqari tarkibida darmon dorilar S, B12, karotin, B15, kichik madanlar, temir, mis, manganez, bor, xrom, titan, nikel, alyuminiy va natriy kabilar mavjud. Yuqorida qayd etilgan moddalar ta'siri tufayli chayonot xalq tabobatida ko'pgina kasalliklarni davolashda qo'llaniladi. Jumladan, chayonot damlamasi qon tozalovchi, qon tarkibini yaxshilovchi omil sifatida teri kasalliklarini davolashda yordam beradi. Boshqa giyohlar aralashmasi bilan o'pka kasalida foydalaniladi. Hammomga kirganda chayonotdan bog'lam tayyorlab foydalanilsa, ayniqsa osteoxondrozda yaxshi naf keltiradi. Yurak qon tozimi kasalligida u foydali. Chayonot tarkibidagi darmon dorilar, xlorofil va temir tuzlari organizmda eritrositlarni hosil bo'lish jarayonini yaxshilaydi, gemoglobin miqdorini oshiradi va yurak qon tomir tizimini faollashtiradi. Chayonot safro haydovchi va yallig'lanishga qarshi xususiyati borligi uchun jigar xastaliklarini davolashda ijobiy samara beradi. Chayonot ekstrakti hammaga ma'lum bo'lgan dori vositasi, alkohol tarkibida kiritilgani ham bejiz emas.